Assalomu alaykum, azizlar, yaxshimisizlar? Kosmetolog Farangiz, медицинский образования si bor, krem, сыворотка lar tayyorlashga sertifikati bor kosmetolog, judayam ko'p qirrali. Xullas, ular o'zlarini kurslariga start berganlar. Kurslarida kiprik, qosh o'stiruvchi сыворотка lar, да jonim, yuzni oqartiruvchi kremlar, qo'l, oyoq terlashiga kremlar, xullas, judayam ko'p narsani o'rgansanglar bo'ladi bitta kurs orqali. Narxi unaqa baland emas. Bemalol keyin o'rganib, o'zinglarni личный brendinglar ostida shunaqa krem, сыворотка lar, skrablar chiqarishinglar mumkin. Hozir man profil qoldiraman, shu yerda hamma informatsiyalar bor. Farangiz judayam man o'zim ishongan kosmetolog. Man ularga judayam ko'p yildan beri boraman, kamida 5-6 yildan beri. Так что keyin bemalol o'zinglarni biznesinglarni ochishinglar mumkin. Man ular tayyorlagan kremlardan ham ishlataman.